Dasturimiz davom etadi. Farg'ona viloyatida piyoda o'limi bilan yakun topgan yana bir mudhish avtoavariya sodir bo'ldi. 11 yoshli qizaloqning bevaqt hayotdan ko'z yumishiga sabab bo'lgan mazkur halokat Oltariq tumani hududida tungi paytda yuz bergan. Ushbu yo'l transport hodisasi tafsilotlari muxbirimiz Azbek Boyzoqov lavhasidan o'rin olgan. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Rishton Oltariq yo'nalishida harakatlanib ketayotgan Mercedes-Benz rusumli yuk mashinasi yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan 11 yoshli qizni urib ketadi. Buning oqibatida esa yo'l transport hodisasi natijasida fuqaro tan jarohati bilan shifoxonaga tez tibbiy yordam markaziga yotqizilgan. Tez tibbiy muolajalariga qaramasdan shifoxonada vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan voqea joyiga tezkor tergov guruhi chiqilish ta'minlanib, hozirda surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Qizimga shu 50-55 ana atrofda yukini bor, yukilar sekin keladi. Erta tomosha bo'lyap turdi, odam ko'p edi, sekinlab keldim. Hozirda mazkur yo'l transport hodisasining sabablari o'rganilyapti.